Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sog' salomat yuribmisizlar? Sizlar bilan charchamasdan bugungi videomiz oldi sotdi masalasini boshladi. Ushbu ko'rib turgan dokumentalni 3 sotik bo'lgan hovli joyimiz zudlik bilan sotiladigan yurtdoshlar. Manzillarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Paxtachi Adakkayev 3-brigadada joylashgan bo'ladi yurtdoshlar. Agarda sizlar bu yon tarafdan kelsanglar, E380 trassani bo'yidan Dodik kemping tarafdan to'g'ri Adakkayev tarafga qarab giriladi yurtdoshlar. Girilgandan keyin ozgina yurganingizdan keyin demir yo'l bor. Demir yo'ldan o'tasizlar, chap tarafda ikkinchi uyimiz bo'ladi yurtdoshlar. Bu yon tarafdan kelsanglar, Adakkayevning ich tarafidan ham to'g'ri kirib kelsanglar bo'ladi yurtdoshlar. Xudo xolasa, gazdan, svetdan, suvdan muammo bo'lmaydi. Bu yon tarafga maktab ham, bog'chalar ham birodam bo'ladi yurtdoshlar. Xudo xolasa, bu yon taraf katta yo'l bo'ladi. Eshikni eldim, stejga bo'lib turibdi yurtdoshlar. Kengina xudo xolasa aytib o'tganimdek dokumentalni 3 sotik bo'ladi. Men sizlarga birma-bir obzor etib beraman. Sizlar esa ushbu videomizni like-ni bosib turib, yaqinda joy xarid qilaman deb yurgan do'stlaringizga tashakkur berasizlar. Kapitallarni ham ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa yurtdoshlar, bu yon tarafini o'zlaringiz qaytadan yana ustini solib berib, kengaytirsanglar ham bo'ladi ekan, qaranglar. Bu yon tarafi garaj bo'lib turibdi. Ichanni birma-bir obzor etib beraman. Sizlar esa görüp kuzatib boraverasizlar. Demir eshiklar qo'yilib turibdi. Yaxshisidan olsa ko'rib turganlaringizni mustahkam bo'ladi. Ichana giramiz xudo xolasa. Bismillah. Xo'p. Joyimizni ko'rib turibsizlar yurtdoshlar. Dokumentalni 3 sotik bo'ladi. Pol patolog ishlanib turibdi. Shipirlar ham ishlanib turibdi. O'ng bo'lsin-da bu tarafdan kirib boshlaymiz yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizni montajlari hamma narsalari o'tirilib turibdi. Svet, gaz gap turibdi yurtdoshlar xudo xolasa. Gazni o'tirib beraverasizlardan parovoylarni tarttirib berasizlar, xudo xolasa dim zo'r bo'lib ketadi. Barcha yurtdoshlarimiz shunday toza joylarda yashash, joy solish, joy to'ylarini o'tish nasib etsin deymiz. Niyat etganlar like-ni bosib turib, bizani ko'rib kuzatib boraverasizlar. Bu yon taraf yurtdoshlar sanuzel ekan. Yana ko'rib turganlaringizning videoning oxirida bahosini ham aytib o'taman. Bu yon taraf yana bir kat joy ekan. Yana montajlari hammasi o'tirilib, xo'sroy bo'lib turibdi. Yana ko'rib turganlaringizning do'stlar. Hop, bu yon tarafında yana bir xonasi bor, to'g'rida. Yana xonalar ham kengina bo'ladi. Hop, bu yon tarafi yana bir xonasi bo'ladi do'stlar. Yana ko'rib turganlaringizdek. Barcha nasib etsin, yaxshi xonalarda yashash. Bu yon tarafında yana bir xonasi bo'ladi. Xonalar ko'p bo'ladi yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek 1 2 3 4 5 kat joyi. Yana do'stlar, qaranglar. Gengina bo'ladi xudo xolasa. Endilikda orqaning taraflarini o'tib ko'rsaman yurtdoshlar. Sizlar ko'rib kuzatib boraverasizlar. Xo'p. Orqaning tarafini bu yerdan o'tamiz. Aytib o'tganimdek do'stlar, xolasanglar bu yerni ulaytirsanglar ham bo'ladi. Xolasanglar shunday garaj sifatida foydalanib qo'yaverasizlar mashinalaringizni kirzib. Qaranglar. Orqasi ham ullig'ina bo'ladi yana. Shlaka blokda o'rilib, xo'shray bo'lib turibdi. Qaranglar, shipirlar qurilib turibdi xudo xolasa xo'shray bo'lib. Bahosini kelsak yurtdoshlar, ushbu dokumentalni 3 sotik bo'lgan hovli joyimizga 450 million so'm aytiladi. Albatta aytilish bahosi bo'ladi. Qaytib kelishib beriladi. Ekranlarda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Xonadon egasini o'zingiz bemalol telefon urib, xudo xolasa savdolashib, kelib ko'rib xarid etaverasizlar. Ushbu videomizni yaqinlaringizga tashakkurlar. Sizlar uchun yangilik yetkazib borishda davom etamiz. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz yurtdoshlar. Ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.